Sog'inchlardan yasay sizga guldasta. Guldasta qilib qalbim payvasta, olislardan turib deyman men asta, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, qalbi quyoshlar. Ushbu kunlarga sog' omonlikda yetkazgan Allohimga behisob shukronalar bo'lsin. Bugun 29 oktyabr, ajoyib kun. Sizni ham ushbu sanada dilga yaqin insonlaringizni shukrona kunlari, tavallud ayyomlarimi? Unda bizga, ya'ni Tabriklar TV loyihasi ijodkorlariga aloqaga chiqing. Murojaat uchun 50 kodi bilan 444 33 11 raqamiga qo'ng'iroq qiling hamda yaqinlaringizni biz orqali unutilmas tabriklar bilan xursand qiling.